Endi keldik holat bu 37 dersimizin davamı lekin bayağı avaz qilish jarayonida uzilib ketib qoldi. Endi holat yani holat bey wordligi bepaling deymiz. Yani cümlede yani ravishlar tarafidan belgilangan degandek. Yani ravishlar cümlede holat bo'lib keldi. Yani holat degan nima degan vaqtda cümlede bayon qilingan ish harakatninki o'rni, vaqti, darajasi, yo'nalishi, vositasi va jarayoniga munosabatlik bo'lgan belgi xususiyatlarni bildirgan әгешім bo'lak holat deyildi. Ya'ni ravishlar odatda jumlada shu ish harakatninki o'rni, vaqti, darajasi, yo'nalishi mushlarni bildirdi. Hamda holat degan dal shu ish harakatning ham shu ravish qismiga doir, ya'ni o'rin, vaqt, darajaga doir xususiyatlarni bildirgan әгешім bo'lak. Mesela Morgen ga ik naar Amsterdam. Yani ben Amsterdam'a barmaya yani kaçan ete de bazı bir vaktini bildirip geliyordu. Muş halet cümlede. En hij is net vertrokken. O bayla mangdi. Dat yani kaçan mangdi bayla net. Wij eten vanavond in het restaurant. Biz bugün keşke restoranda yemeğimiz. Nerede? Restoranda. Alım rijdt de auto heel snel. Yani alım maşını pek tezeydi. Kandaydı de tezeydi de. Yani mişede hemisi şu iş hareketinin ki meyli vaqt bolsun, o'rin bolsun veya ki vasıtası olsun muşta xususiyatlarını bildirip keladi. Muşlar cümlede halet deb atıldı. Halet hem cümlenin bir әгешім bölegi. Endi en ahırda iki bir muş baya öğrengen grammatik uqumlarning hammini işiltip cümleni böleklerge ayırıp bakımız. Mesela birinci cümle the Mr. have the learning in moylik proof verek yani muallim o'quvchiga bir test sınaq berdi. Yani bu cümlenin egisi hazır the Mr. underverip cümlenin egisi have yani berdi bu personal form haber cümlede hem bu verek wordlik xizaqti and the learning o'quvchi yani muallim kimga berdi? O'quvchiga berdi. Bu hozir may verkende forverib aniqlovchi and in moyligi proof verek yani bir test sınaq. Yani nima berdi? Bir test sınaq berdi. Bu hozir laydinde forverib cümlenin to'ldiruvchisi. Mesela yeni bir misal. Habiye har eridir xizin. Siz onu burun ko'rganmidingiz? Bu cümledeki yay cümlenin egisi ondir verib and siz uni har degan miyada uni laydinda forverib to'ldiruvchi ondan hab xizin degani hozir bu virik wordlik xizaqti yani bütün cümlenin xabari xizaqti hab xizin and personal form hab yani bu cümlenin egisi qanday olsa şuna mos holda o'zgaraydi and erdir degani burun degani bay wordligi papaling holat yani vaqtni bildirib keladi. Yani kıskısı bir cümlelerini muşta böleklerge ayırayımız. Belki bu dersin anlığından keyin sel təsis qilishinglarmı mümkün. Lekin inşallah kelgüsde bu sözlengen uçurlarının çoğum bir küllerde sizlerge paydası bulduğalıqı işinmen. Hem de bu cümlenin bölekleri bulup mu cümlelerini okup düşünüşte mühim rol oynaydı. Mesela eğer de sizler cümledeki sözlerini bilisizler. Lekin o sözlerini bir-biriga qurashtirib, bağlab, tushunishda qiynalsanglar, tarjim qilish qiynalsanglar, o chaqda men shu darsni bir qayta anglab chiqishinglarni tavsiya qilaman. Shu bo'laklar jumlaning ega xabari to'ldiruvchi, aniqlovchi holat degandek bo'laklari, ya'ni bundan boshqa yana izohlovchi degandek qo'shimcha bo'laklarim bor. Biz uni endi unda tafsil ichkirlab kirmadik. Mesela aniqligi jumla har xil o'zining ichidan yanlış münasebetlik aniqlovchi, ondan chirmish münasebetlik aniqlovchi, ondan deb mesela holatlarmi vaqt holatlari, o'rin holatlari deb har xil turlarga bo'lindi. Endi buni maxsus inshaalloh mush golland tili kasbini kasb qilib o'qiydiganlar va yoki boshlang'ich maktabning o'qituvchilik kasbida o'qiydiganlar normalda boshlang'ich maktabning bolalari bularning hammani cho'qim o'rgandichu va yoki o'rta maktabda shu golland tili darsida cho'qim o'rgandi. Endi shunda bir kasblarni kasb o'qib qolib qolsanglar kelgusida endi mushu uchurlarmi inshaalloh cho'qim sizlarga bir asos bo'ldiganligiga ishonamiz. Shunga endi jumlalarni qurashtirib tarjima qilishda tushunishda qiynalganlar bu darslarni bir qancha qitim anglab chiqishinglarni tavsiya qilamiz. Endi keyingi soatlik darsimizda endi mushu
cümle böleklərininki Golland tilidagi cümledagi o'rni bilan tanışıp chiqmiz. O ham muhim bir qoida. Ya'ni ega odatda nega keladi, xabar nega keladi, to'ldiruvchi, aniqlovchi holat nega keladi. Bu ham cümleni kurashtirishda muhim rol o'ynaydigan bir grammatikalik uqum. Ma'qullansa, keyin qitimliq darsimizda ko'rishaylik. Aman bo'lgaysizlar.